Assalomu alaykum. Kunning eng muhim va dolzarb xabarlari bilan Davr 24 kanali o'z ish faoliyatini boshladi. Germaniyadagi toshqin qurbonlar soni soat sayin ortmoqda. Germaniyada kuchli toshqindan halok bo'lganlar soni 93 kishiga yetdi. 1300 dan ortiq kishi bedarak yo'qolgan deb hisoblanmoqda. Ta'kidlanishicha, shimoliy Reyn-Vestfaliyada 43 kishi, Reynolds-Plafsda esa 50 kishi vafot etgan. Afsuski, bu raqamlar ortish xavfi bor degan mahalliy politsiya vakili. Qayd etilishicha, qidiruv va tiklash ishlari davom etmoqda. Ularga harbiylar jalb qilingan. O'nlab turar joy binolari vayron bo'lgan, ular suv ostida qolgan yoki jiddiy zarar ko'rgan. Poyezdlar harakati to'xtatilgan. Magistral yo'llar to'sib qo'yilgan. Reyn kemalar o'tishi uchun yopilgan. Ta'kidlanishicha, qo'shni Belgiyada ham qurbonlar bor. Mamlakat rasmiylari 11 jasad topilgani haqida xabar bergan. Mamlakatning sharqi, ayniqsa Mas daryosi havzasi ham kuchli yog'ingarchilik tufayli suv ostida qolgan. Eslatib o'tamiz, Bernd sikloni tufayli joriy yilning 12-iyul kuni Germaniyaga kuchli yomg'ir yog'gandi. Imomali Rahmon Afg'oniston chegarasiga keldi. Bugun 16-iyul kuni Tojikiston prezidenti Imomali Rahmon Xatlon viloyatining Xamadoni va Panj tumanlarida bo'lib, respublika chegara qo'shinlarining harbiy tayyorgarligini ko'zdan kechirdi. Bu haqda mamlakat prezidenti matbuot xizmati xabar berdi. Qayd etilishicha, Imomali Rahmon tekshiruvni Panj tumani chegara otryadi bazasidan boshlagan. Davlat rahbarining yig'ilishiga harbiy qismlarning shaxsiy tarkibi hamda safarbar qilingan rezervlardan 2000 dan ortiq askar saf tortgan. Prezident Afg'onistondagi vaziyat haqida gapirar ekan, Tojikistonning ushbu qo'shni davlat bilan chegarasini himoya qilish nafaqat bizning mamlakatimiz xavfsizligi, balki butun MDH, shuningdek Yevropa ittifoqi xavfsizligini ta'minlash uchun ham juda muhimdir deb ta'kidlagan. Imomali Rahmonning nutqidan so'ng bo'linmalar va zaxira kuchlarining harbiy paradi bo'lib o'tgan. Unda hududiy mudofaa kuch tizimlari, huquqni muhofaza qilish idoralari va safarbarlik zaxiralari harbiy xizmatchilari ishtirok etgan. Qayd etish kerakki, Tojik-Afg'on chegarasi qariyb 1400 kilometrni tashkil etadi. Shunday bo'lsa-da, ushbu chegaraning atigi 190 kilometri quruqlik, qolgani esa daryolardan iborat. Qizim zo'rda. Munisa Rizayevaning onasi qizining nima sabab haligacha turmush qurmayotganini aytdi. Xonanda Munisa Rizayevaning onasi Dilorom Rizayeva Kunutun TV YouTube kanaliga bergan intervyusida qizining nima sabab haligacha oila qurmayotgani haqida gapirdi. Munisa oliy ma'lumotli qiz. Surxondaryodan, Qashqadaryodan oliy ma'lumotli yo'q insonlar kelishadi. Ular yomon odamlar emas, lekin ma'lumoti har xil. Turmush o'rtog'im mendan aqlliroq bo'lishi kerak. Nimaga deganda, suhbat qilganimda uning gaplariga quloq solishim kerak. Turmushda birinchi emas, ayol bo'lgim kelyapti. Turmush o'rtog'im har tomonlama mendan kuchli bo'lishi kerak deydi. Birinchi o'rinda Munisa turmush o'rtog'ini oliy ma'lumotli bo'lishini xohlaydi. Keyin oliy ma'lumotli bo'lgandan keyin 34 yoshgacha nimaga erishdi degan savol qo'yadi. Hali hayot oldinda, lekin Munisa tezroq baxtini topsin deyman. Munisa zo'rda, balki onasi bo'lganim uchun maqtayotgandirman. Munisaning onasi Dilorom Bezayeva. O'zbekistonda yangi mashina modeli yangilangan narxda sotuvga chiqarildi. O'zbekistonda yangilangan Chevrolet Equinox 2021 yangi narxda sotuvga chiqarildi. Bu haqda UzAuto Motors o'zining rasmiy Telegram kanalida e'lon qildi. Xabarga ko'ra, Chevrolet Equinox narxi LT komplektatsiya uchun 414 million so'mni tashkil qiladi. 2021 yilning 16-iyul sanasidagi yangi avtomobillar avval tuzilgan shartnomalar asosida o'z egalariga yetkazila boshlangan. Yangilangan Chevrolet Equinox 2021 modeli uchun shartnomani Chevrolet'ning rasmiy dilerlaridan olishingiz mumkin deyiladi kompaniyaning rasmiy Telegram kanalida. Ma'lumot uchun, Chevrolet Equinox modeli Qozog'istonda 337 million so'm atrofida sotuvga qo'yilgan. Mirziyoyev afg'on xalqi umumiylik kelishuviga erishishdan umid qilmoqda. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev Afg'onistonda umummilliy kelishuvga erishish, muammoni siyosiy yo'l bilan hal etish va buni xalqaro hamjamiyat qo'llab-quvvatlashiga umid bildirmoqda. Bu haqda davlat rahbari bugun Toshkentda bo'lib o'tgan Markaziy va Janubiy Osiyo mintaqaviy o'zaro bog'liqlik, tahdidlar va imkoniyatlar mavzusidagi xalqaro konferensiyadagi nutqida gapirgan. Bugungi kunda dunyo turli tahdidlar, shu bilan birga yangi imkoniyatlarni o'zida mujassam etgan global geosiyosiy o'zgarishlar davriga qadam qo'ydi deydi Shavkat Mirziyoyev. Uning qayd etishicha, shunday murakkab sharoitda qariyb 2 milliard aholi yashaydigan Markaziy va Janubiy Osiyo o'rtasidagi o'zaro aloqalarni qayta tiklash muhim hayotiy zarurat va tabiiy jarayonga aylanmoqda. Prezident ushbu konferensiya o'tkazilishiga sabab bo'lgan omillarni sanadi. Birinchidan, qo'shni mamlakatlar bilan tinchlik va do'stlik, ishonch va yaxshi qo'shnichilik munosabatlarini mustahkamlash, o'zaro manfaatli hamkorlikni kengaytirish, konstruktiv siyosat olib borish Markaziy va Janubiy Osiyodagi barcha davlatlar
mamlakatlarning umumiy manfaatlariga javob beradi. Ikkinchidan, biz mamlakatlarimiz va mintaqaning uzoq muddatli istiqbolli kelgusi rivojlanishining asosiy drayveri bo'lib xizmat qiladigan barqaror savdo, iqtisodiy, transport, kommunikatsiya aloqalarini shakllantirish tarafdorimiz. Pandemiya insoniyat duch kelayotgan yangi tahdidlarni kuchlarimizni birlashtirish va muvofiqlashtirish orqaligina yengish mumkinligini ko'rsatdi. Biz o'zaro hamkorlikni iqtisodiyotni raqamlashtirish, elektron savdoni rivojlantirish va innovatsiyalarni keng joriy etish orqali mustahkamlashga obyektiv ehtiyoj sezmoqdamiz. Uchinchidan, Afg'oniston Islom Respublikasi Markaziy va Janubiy Osiyo mintaqaviy bog'liqligini amalda ta'minlashning muhim bo'g'inlaridan biri hisoblanadi. Ishonamizki, mintaqaviy sherikligimiz ushbu mamlakatda tinchlik va barqarorlik o'rnatish, uning iqtisodiy tiklanishi uchun muhim omil bo'lib xizmat qiladi. Bugun Afg'oniston o'zining eng yangi tarixidagi muhim burilish davrini boshdan kechirmoqda. Biz donishmand afg'on xalqi umummilliy murosaga erishish yo'lida o'zaro kelishuvlarga tayyor ekanini namoyish etishga aminmiz. Afg'on zaminida ko'pdan buyon kutilayotgan tinchlikka erishish uchun mojaroni siyosiy yo'l bilan hal etish va bu jarayon xalqaro hamjamiyat tomonidan har taraflama qo'llab-quvvatlanishini prinsipial muhim ahamiyatga ega. Bu Afg'onistonning umummintaqaviy jarayonlarga integratsiyasi uchun yangi istiqbollar eshigini ochadi. 4-chidan, xavfsizlik va barqarorlik mintaqalarimizning izchil rivojlanishi va o'zaro aloqalarimiz mustahkamlanishining asosiy shartidir. Eslatib o'tamiz, konferensiyada Afg'oniston Islom Respublikasi prezidenti Ashraf G'ani, Pokiston Islom Respublikasi bosh vaziri Imron Xon ham ishtirok etdi. Kredit mashmashasi ortidan 15 nafar ayol yo'lni to'sish natijasida yo'l transport hodisasi sodir bo'ldi. Jarohatlanganlar bor. Buxoro viloyati G'ijduvon tumanida 15 nafar ayol M37 xalqaro ahamiyatga ega magistral avtomobil yo'lini to'sib qo'ydi. Ma'lum bo'lishicha fuqaro Maktabgacha ta'lim vazirligi bilan Davlat xususiy sheriklik asosida bog'cha qurish uchun shartnoma imzolagan. Shundan so'ng unga bankdan 90 o'rinli bog'cha qurish uchun 1 milliard 275 million so'm kredit ajratilgan. Keyinchalik ayol o'z boshimchalik bilan 90 o'rinli emas, balki 150 o'rinli bog'cha qurgan va bankdan yana 21% 300 million so'm kredit olgan. So'ngra ayolda kredit bo'yicha qarzdorlik yuzaga kelgan. Shunday bo'lganiga qaramay, ayol bankdan yana pul olmoqchi bo'lgan, lekin unga rad javobi kelgach, ayol tanishlari bilan katta trassani to'sib qo'ygan. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi ma'lumotiga ko'ra, yo'l to'silgan ushbu trassada yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan va jabrlanuvchilar shifoxonaga olib borilgan. Holat yuzasidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilgan va hujjatlar sudga yuborilgan. Qashqadaryoda kelin o'zi va ikki farzandini poyezd tagiga tashladi. Qashqadaryo viloyatining Chiroqchi tumanida qaynatasi bilan tortishib qolgan kelin o'zi va ikki nafar farzandini poyezd tagiga tashlab vafot etgan. Chiroqchi tumani ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i Aktam Beshimqulov voqeani tasdiqladi. Voqea 5-6 kun ilgari sodir bo'lgan. Haqiqatan ham ayol o'zi va ikki nafar farzandini poyezd tagiga tashlab vafot etgan. Voqeaga oilaviy mojaro sabab bo'lgan. Voqea sababi va tafsilotlarini mas'ul tashkilotlar o'rganmoqda, dedi Aktam Beshimqulov. Holat bo'yicha Bosh prokuratura matbuot xizmati rahbari Hayot Shamsiddinov hodisa 1 iyul kuni sodir bo'lgani va holat yuzasidan shu kuni Qarshi transport prokuraturasi tomonidan Jinoyat kodeksining 97 moddasi 2 qismi A bandi, ya'ni 2 yoki undan ortiq shaxsni qasddan o'ldirish bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgani ma'lum qilindi. Xitoyda yana bir xavfli kasallik turi aniqlandi. Xitoyning janubi-g'arbiy qismidagi Bazxon shahri fuqarosida parranda grippining xavfli turi H5N6 tashxisi qo'yildi. Bu haqda CGTN xabar berdi. Xabarga ko'ra, 2021 yil 30-iyun kuni 55 yoshli xitoylik erkakning istmasi chiqqan hamda 6 iyulda virusga tekshirilib, parranda grippi qayd etilgan. Shuningdek, bemor kasalxonaga yotqizilgan. Ta'kidlanishicha, hozirda mahalliy hokimiyat tomonidan shoshilinch choralar ko'rilgan va hudud dezinfeksiyadan o'tkazilgan. Mutaxassislarning baholashlariga ko'ra, virusning keng miqyosda tarqalish xavfi juda past, deyiladi xabarda. Ma'lumotlarga ko'ra, 2021 yilda dunyoda 32 ta parranda grippiga chalinish holati aniqlanib, ulardan 17 tasi o'lim bilan yakunlangan.